Mening ismim Mehrigül. Men Xotanning yezisida yashayman. Yo'ldashim ikkimizning kundalik xizmati mushula. Etizda ishlab, uloqlarga yem berish. Lekin bizning uyning yeri ko'p emas. Uloq biqishni ancha bilmayman. Shunga mening uyim ilgari bayashat emas edi. Biz kala, qo'y, to'g'u, o'rdak, kaptar boqdik. Dastlabda bu bilimlarni bilmagachga nurg'un ziyon tortdik. Keyin kentdagi hamkorlik kooperativi menga qandoq biqishni o'rgatgandan keyin asta-asta yaxshi boqadigan bo'ldim. Men doim bozorga borib, qo'y, to'g'u birini sotaman. O'rdak, ya'ni kaptar bor. Orada Allah ko'paydi. Nurg'un kishilar meni tunuydi. Ularning hammasi uyimizdagi kaptarlarning yaxshiligidan bildi. Ba'zida hatto udul uyimga kelib setib oldi. Biz go'sht kapturimi, musobaqa kapturimi boqamiz. Ba'zilar bizning uydagi go'sht kapturini setib olib, kaptar lag'mini assa, ba'zilar bizning uyga kelib musobaqa kapturi setib olib, musobaqaga qatnashdi. Uyimdagi musobaqa kaptarlarining birini eng az bo'lgandimi 10 ming yuandan ortiq sotqili bo'ldi. Kaptar biqishga tayinib, oilamizning turmushi borgan sari yaxshilandi. Hozir biz yanada yezida yashayapmiz. Kentimizga madaniyat qiroatxonasi silindi. Atrofida yana bog'cha bor. Erim ikkimiz bir-birimizga yar-yo'lak bo'lib, bir-birimizga yordam berib, hem ailemizni boqalaymiz, bolalarımızga hamroh bo'lalaymiz. Har kunimiz ma'nili, xushal qo'lam o'tadi.